Assalomu alaykum, meni qora ko'zlarim. Shunday bir so'z borda, sen degan o'zgalarga yaxshilik qilishni istamasang, yomonlik ham qilma degan. Shunga atab qisqagina she'r yozganman, kamchilik bo'lsa uzr so'rayman. Yaxshilik qil. Insonlarga yaxshilik qil. Faqat yaxshilik. Yomonlikni aslo o'ylama. Senga ozor yetkazsalar ham sen ularga qilgin yaxshilik. Shoh bo'lsang ham, gado bo'lsang ham, gar qo'lingdan kelsa yaxshilik, ko'plab duo olmoqchi bo'lsang, miskinlarga qilgin yaxshilik. Alloh o'zi ko'rib turibdi, ham eshitib, sezib turibdi. Kimga qanday baho berishni hisob kitob qilib turibdi. Omon bo'linglar azizlarim.